Assalomu alaykum hammalaringizga. Challenge'ga qo'shilganlaringiz uchun rahmat. Hozirga kelib 700 kishi qo'shildi. Umid qilaman shu challenge oxirida 700 kishi hech bo'lmasa 70 kishi ish topib ketadi 10%. O'zim Upworkda 4 yil ishlaganman. O'shani 1 yilida aktivni ishlaganman. 4 yildan beri Upworkda ishlab kelgan bo'lsam agar o'shani 1 yili aktivni ishlab kelganman. O'sha 1 yil davomida $40,000 ishladim. Dasturlashdan full stack dasturchi bo'lib ishladim. Va 25-yilning boshidan Upworkni qaytib boshladim. Biror joyda hozir ishlamayman. Upworkda freelance qilaman tamom. Va yana shu Upworkni boshqalar bilan bo'lishishga qaror qildim. Boshqalar ham o'rgansin shuni. Sizlarga ham, menga ham foyda tegsin. Okay. Bu birinchi darsimiz nima bo'ladi? Bu yerda shunchaki Upwork registratsiyasini o'tamiz. Menimcha ko'p kishi o'tgan bundan, lekin boshidan oxirigacha ko'rsataman deganim uchun Upwork registratsiyadan boshlayapmiz. Registratsiya qilgan bo'lsangiz ham tomosha qiling, balkim o'zingiz uchun nimadirlarni yana o'rganasiz. Okay. Keling boshlaymiz. Registratsiyani o'rtog'imning nomidan qilyapman. Chunki Upworkda bir kishi uchun ikkita akkaunt ochish mumkin emas. O'rtog'im yonimda turibdi, o'zi xizmat qilib o'tiribdi o'rtog'im. Bu degani men shunchaki uni o'rnidan registratsiya qilib beraman yoki uni o'rnidan ishlarga topshirib beryapman. Shunaqa narsa bo'lyapti. Okay. Boshladik bo'lmasa upwork.com ga kiramiz. Men freelancerni tanlaymiz ikkinchisi. Keyin bularni manualni o'zi to'ldirsangiz ham bo'ladi, lekin continuous Google qilsak ham bo'ladi, farqi yo'q. Davom etamiz. Understand. Buni ham qo'ysak bo'ladi, farqi yo'q. Biroz kutamiz. Okay, boshlaymiz. Bir nechta savollar so'raydi. Bugun polni to'ldirib chiqmaymiz u, shunchaki bir registratsiya prosesini ko'rib chiqamiz, tamom. Yangiman deb olsangiz ham bo'ladi, farqi yo'q. Kimdirdir experience bo'lsa, I have some experience desak ham bo'ladi, farqi yo'q. I'm an expert. Yangi deb olamiz hozircha. Основной доход deb olsak ham bo'ladi, farqi yo'q. Yoki ikkinchisi, part time ishlaymanmi, shunaqa. Birinchisini tanlab qolaylik. Основной доходni Upworkdan qilmoqchi bo'lsa. O'zim topaman deymiz. Package qilish hozircha shart emas. Bu sectionga kelamiz hali. Open to hire. Full time ishga ham ishlayman desak ham bo'ladi. Buni ham yoqib qo'yamiz. Agar biron kishi full time desa, ishlayveramiz, farqi yo'q. Create profile. Agar LinkedInlaringiz bo'lsa, agar LinkedInni primoy qo'shsak ham bo'ladi, chunki har bitta nimani to'ldirib o'tirgandan ko'ra LinkedInni qo'shib yuborsak yaxshi. Hozirgi nima uchun yoki rezumengiz bo'lsa, agar rezumeni qo'shsak ham bo'ladi. Endi hozirgi shu video uchun shunchaki manualni qilamiz. Bu yoqdan qaysi nishada ishlashimizni, qaysi sohada ishlashimizni tanlab olamiz. Bu aytaylik AI apps integration, other software development and web development desak ham bo'ladi. Давайте web development o'rniga scripts and utilities. Agar dasturchi bo'lsangiz, agar mana shu uchovini tanlashga maslahat beraman. Endi bugungi kunda bular trendda. Bu haqida hammalar отдельный video beradi. Qanday skillni tanlash, shunga o'xshagan narsalar. Your skills. Skillsga o'sha o'z biladigan narsalarni qo'shib ketsangiz bo'ladi. Masalan, AI OpenAI, AI integration, agent development, scripting, web and mobile design consultation emas, web development desak ham bo'ladi. Yoki Python
Telegram API desak ham bo'ladi. React. Yana boshqa ko'p skilllarni qo'shsak bo'ladi. Farqi yo'q. O'zingiz sohangizdagi o'sha o'zingizda bo'lgan skilllarni qo'shasiz. Next o'tamiz. Bu yoqda o'zingizni hozircha bu sectionda men o'zim full stack deb qo'yaman. Keyinchalik shu title sectionga kelsak agar shu titleni yaxshilab to'ldiramiz. Qanday to'ldirish kerak, nima yozish kerak, hammasini tushuntirib o'taman. Hozircha shunchaki tursin. Full stack dev. Keyin experience-ni ham keyinchalik o'zim to'ldiraman. Sizlar ham bemalol kirib, bu yoqda masalan experience-ni to'ldirib chiqsalaringiz bo'ladi. Farqi yo'q, masalan. Okay, full stack dev, Monday, location Uzbekistan, okay, Bukhara, country Uzbekistan tanlaymiz. Start date, whatever, like, right. End year, okay. Ongoing, I'm currently working desak ham bo'ladi. Any description, bla bla bla, farqi yo'q. Keyinchalik buni to'ldirib chiqasizlar. Agar qayerda ishlagan bo'lsangiz, ishlaganlaringizni to'ldirib chiqasizlar yoki qayerda o'qigan bo'lsangiz, o'qiganlaringizni to'ldirib chiqasizlar. Bu yoqda ham oddiy. Hozircha skip qilib, keyinroq to'ldirsa ham bo'ladi, farqi yo'q. Ingliz tili darajangizni yozasiz, keyin dalishi yana masalan qaysi tillarni bilasiz? Rus tili darajasini yozasiz, keyin oxiri o'zbek tili. Tilni qancha ko'p til bilsangiz, hammasini yozish kerak. Qancha ko'p til yozsangiz shuncha yaxshi. Chunki o'zbek tilini bilganingiz uchun ham ish olishingiz mumkin. Aynan o'zbek tilini bilganingiz uchun dasturchi bo'lsangiz ham, qanaqa sohada bo'lsangiz ham ishga olishlari mumkin. Shunaqa ish bo'lgan. Bu yerda ham hozircha как example shuni olib turamiz, lekin keyinroq bu sectionga ham qaytamiz, description sectionga ham qaytamiz, buni ham qaytib to'ldiramiz. Next, narximiz hozircha 15 yoki 17, okay, 15 deylik. Hozircha narximizni 15 qo'yamiz. Keyinchalik buni balkim 20-25, buni ham o'zini algoritmlari bor, shunga nimaga qarab, narxga qarab yana ish chiqyaptimi, chiqmayaptimi shunga qarab yana narxni o'zgartirib ko'ramiz. Bu haqida ham keyinroq aytaman. Upwork har doim 10% ni oladi, lekin hozirlar o'sha biroz boshqacha bo'lgan. Bugungi kunda biroz boshqacha bo'lgan. Dalishi rasmni to'ldiramiz. Desktop, okay. Okay. Rasmda ham qancha emas, endi iloji bo'lsa yaqinroq qilish kerak. U orqasi chiroyli, shu studiyada tushgan rasmimiz bo'lsa yaxshiroq. Chunki klient bilan connection build qilishga juda ham kerak, shu klientning ishonchini qozonishga. Shu qaraydi. Baribir qanaydir ishonch beradi-da, xod 0.001% bo'lsa ham ishonch beradi. Shuning uchun eng yaxshi rasmni qo'yish kerak. Orqasi clear, aftisi yaxshi ko'ringan, kulib o'tirgan bo'lsangiz undan ham yaxshi. Davom etamiz. Okay. Yoshingizni yozasiz. Qayerda yashashingizni, any street hozircha any place deylik. Place. Okay, ingliz tilida yaxshi yozamayman. Discret shunaqa. Optional, okay, zipni yozamiz. Bu ham optional, atak yozsak ham bo'ladi. Bukhara. Okay, Bukhara Uzbekistan. Bu yerda nomeringizni yozsangiz ham bo'ladi. Hozircha любой bitta nomerni yozib qo'yamiz. Keyinroq bu nomerni o'zgartirsak ham bo'ladi. Save qilmaymiz. Okay. Bu yoqqa kelib bir profilni review qilib ko'ramiz. Qani, biron joyda boshqa joyda xato bormi, yo'qmi? Xato bo'lsa ham keyinroq o'zgartirsa bo'ladi. Shunchaki profil submitni bosamiz.
profil sabbinda bosdiki browse without binding bularni haqida hali informatsiya aytaman, tushuntiraman. Va mana bularni hammasini kelasi videoda to'ldirib chiqamiz menimcha. 100% qilib chiqamiz. Video introduction, employee history, portfolio, education, hammasini keyingi darslarda ko'rib chiqamiz. Keyingi darslarimiz uzoqroq bo'ladi menimcha. Shu birinchisi shunchaki registratsiya edi. Hozircha hech qanaqa ishga topshirish ham kerak emas, hech nima qilish kerak emas. Agar yangi ochayotgan bo'lsangiz, faqat shu kuzatib, profilni to'ldirib boramiz. Birinchi oy faqat profilni to'ldirish, optimizatsiya qilish bo'ladi menimcha. Harakat qilaman ko'proq video chiqarishga birinchi oyda. Ikkinchi oydan keyin qanaqa o'sha klientlarni qidirish, qanday klientlarga topshirish, u yoq bu yoq shunaqa narsalar ketadi. Shu hozircha birinchi videomiz shu. Qolgan videolarni kutib qoling. Vaqtimga qarab haftasida 2-3 ta video chiqarishga harakat qilaman. Ba'zan bitta ham bo'lishi mumkin. Okay? Rahmat hammalaringizga. Yana kelasi videolarda ko'rishguncha. Yana aytgancha guruhimiz bor, challenge community. Agar siz bu videoni ko'rayotgan bo'lsangiz agar challenge o'sha communityga ham qo'shilib oling. Yo'qda savol-javoblar, shunaqa ishlarni qilsak ham bo'ladi. Mayli, rahmat hammalaringizga.